Hurmatli obunachilar, mana 2022 ga 23 Damas olib keldik. Mana metan gazlar bor mashinada, to'rtta pachka yumshoq balon, chapaloq diskalar qo'yilgan. Mashinamizga mana holati, salon qismlariga чехол, полик, hamma narsa qilingan. Tayyor mashina. Mana kuzovi 23 mashinamizni mana ko'rib turibsizlar. Tayyor mashina. Mana holati. Ko'plar Abjal aka, mana aksiyaga mana bosh to'lovlar kamaytiring degan edi. Mana so'raganlarga tan narxiga kelsak, tan narxini 78 million so'm pul qilib beramiz. Hech qayerda bunaqa narxlar topolmaysiz. 5 million so'm bitta nomerga 5 million so'm pul olib kelsangiz, ГАИ паи полный nomimizga 5 million so'm pul evaziga полный nomimizga o'tkazib, через bank qilib mana 2022 23 Damasimizni chiqarib beramiz. Oylik to'lovi kelsa, oylik to'lovi 3 milliondan chiqadi oyiga. Mana. Manzilimiz shu Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqo'rg'on перекрёстка. Mana tezda shoshinglar, mana aka, bosh to'lovi kamlarga mana 5 million so'm mana Damas. Mana. Pastda qoldiraman, qolgan ma'lumotlar tezda gaplashaveramiz.